Navbatdagi masalalar. Endi masalalar matn bilan berilgan. 7-masala. Radius 13 ga teng bo'lgan doira markazidan 5 ga teng masofada n nuqta masofada n nuqtadan uzunligi 25 ga teng AB vatar o'tkazilgan. Demak, qaytadan o'qiymiz. Radius 13 ga teng bo'lgan doira markazidan 5 ga teng masofadagi n nuqtadan uzunligi 25 ga teng AB vatar o'tkazilgan. NA va NB kesmalarini toping. Masalani yechishdan boshlaymiz. Demak, radiusi 13 ga teng bo'lgan doira. Birda aylana olamiz mana. Aylana. Radiusi 13 ga teng. Bu mana bu markazi bo'lsin. Birta radius chizamiz mana. 13 ga teng. Markazidan 5 ga teng bo'lgan masofada. 5 ga teng masofada. Bu 5 ga teng bo'lgan birta masofada nuqta olamiz mana. Mana bu masofa 5 bo'lsin. Sal uzoqroq olamiz. Mana 5 ga teng bo'lsin mana. N nuqtadan, N nuqta bo'lsin. Uzunligi 25 ga teng AB vatar o'tkazilgan. Demak, bu nuqta orqali vatar o'tkazilibdi. O'tkazamiz birta vatar. AB belgilaymiz. Uzunligi 25 ga teng ekan. Demak, AB teng 25. NA va NB kesmalarini toping. Demak, NA mana buni x bilan belgilaydik, ikkinchisini y bilan belgilaydik. Xo'p, endi masalani yechishni boshlaymiz. Dastlab x va y'larga bitta tenglikni yozishimiz mumkin. X qo'shuv y AB ga teng. Demak, x qo'shuv y teng 25 ga. Xo'p, ikkinchi tenglikni qayerdan olamiz? Aylananın markazı ve en nokta orqali to'g'ri chizib o'tkazaylik. Aylananın qaysi nuqtalarini kesib o'tadi, belgilaylik. Bu aylananın diametri bo'ladi. Va bu 5 ga teng. Aylananın radiusi 13 ga teng. Mana berilgan. Radius 13 ga teng. Demak 13 minus 5 mana bu kesma 8 ga teng ekan. Va bu kesmani topdik. Mana bu kesmachi. Bu ham radius ga teng. 13 ga teng. Bu holda mana bu yerda ikkita kesishuvchi vatarlar hosil qildik. Birinchi vatarning kesmalari x va y, ikkinchi vatarning kesmalari mana bu 18, 5 qo'shib 13 18 va 8. Demak, x ko'paytiruv y teng 18 ko'paytiruv 8. Teylama sistemasini hosil qildik. 18 ni 8 ga ko'paytirsak 8 kere 8 64, 8 kere 1 8, 6'ını koşsak 14, 144 bo'larkan. Yig'indisi 25 ga teng, ko'paytmasi 144 ga teng. Va masalan bu yerdan y'ni topib ikkinchisiga olib borib qo'yishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam qisqa qilib mana bunda kvadrat tenglama yozishimiz mumkin. Bu sonlar quyidagi kvadrat tenglamaning ildizlari bo'ladi. Minus 25 t kvadrat minus 25 t qo'shib 144 teng 0. Yig'indisi 25 ga teng. V teoremasiga ko'ra yig'indisi 25 ga teng, ko'paytmasi 144 ga teng. V teoremasiga ko'ra bu tenglamaning ildizlari yig'indisi 25, ko'paytmasi 144. Shuning uchun mana bu yerdan biz quyidagi kvadrat tenglamani qarashimiz yetarli. Xo'p, tenglamani yechamiz. Xo'p, og'zaki topishga biroz qiyinlik qiladi. Xo'p, diskriminantni topamiz. Diskriminant teng 25 ning kvadrati 625. Minus 4 ko'paytiruv 144. 4 kere 4 16. 4 kere 4 16 17. 4 kere 1 4 5. 576. Teng. Ayramiz 15 6 9. 11 7 4 0. 49 ga teng ekan. Demak 7 ning kvadrati. Endi t'ni topamiz. T 1 2 teng 25 plus minus 49 dan 7 chiqadi. 7 taqsim 2. Hop, t1 minusligini oladigan bo'lsak, 25 minus 7 18, 2 ga bo'lsak 9. T2 qo'shsak 32, 2 ga bo'lsak 16. Demak, ildizlari 9 va 16. Demak, x va y kesmalar 9 va 16 ga teng ekan. Demak, mana bu kesma, katta kesma 16 ga teng, kichik kesma 9 ga teng.
Şunday qilib javob AB vatar 16 va 9 ga teng bo'lgan kesmalarga bo'linadi. Xo'p, ikkinchi masalaga o'tamiz. 8-inchi masalaga. Aylana tashqarisidagi nuqtadan ungacha bo'lgan eng qisqa masofa 2 ga, urinish nuqtasigacha bo'lgan masofa esa 6 ga teng. Aylana radiusini toping. Yana aylana chizishdan boshlaymiz. Aylana. Tashqaridagi nuqtadan ungacha bo'lgan eng qisqa masofa. Tashqaridagi bir nuqtani olaylik. Eng qisqa masofa qayerda bo'ladi? Bu aylana markazidan o'tuvchi kesuvchini o'tkazadigan bo'lsak, u holda mana bu masofa eng qisqa bo'ladi. Qolgan hollarda masofa kattalashib boradi. Va mana bu eng qisqa masofa bo'ladi. Xo'p. Mana shu masofa 2 ga teng ekan. 2 ga teng. Urinish nuqtasigacha bo'lgan masofa esa 6 ga teng. Ya'ni bu nuqtadan urinma ham o'tkazilibdi. Mana bu masofa bu nuqtadan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofa 6 ga teng. Aylana radiusini toping. Aylana radiusi x bo'lsin. Ya'ni mana bu x. U holda bu kesma ham x bo'ladi. Aylana radiusi. Endi urinma va kesuvchi to'g'risidagi teoremadan foydalanamiz. Ya'ni mana bu kesmani, mana bu kesmaga ko'paytmasi 6 ning kvadratiga teng, ya'ni urinmaning kvadratiga teng. Shunday qilib 2 ko'paytiruv, 2 qo'shuv 2x, ya'ni mana bu kesma 2 qo'shuv 2x teng 6 ning kvadrati. Bu teng nimadan x ni topamiz. 6 ning kvadrati 36, 2 ga bo'lsak 18. 2 qo'shuv 2x teng 18, 2 ni o'tkazamiz. 2x teng 16, x teng 8. Shunday qilib, aylananing radiusi 8 ga teng ekan. Javob 8 ga teng.